Xotinim og'ir kasal. Qarzga pul kerak. Qarzga pul? Ha, Mayli, beraman. Faqat bitta shartim bor. Qanaqa shart? Tilxat yozib berasiz. Tilxat? Tilxat. Qachon, qancha vaqtda pulni qaytarib berishingizni mana shu qog'ozga yozib berasiz. Men Abdulaziz Nurmamatov o'z tug'ishgan ukamdan qarz olib, aka-ukachilik rishtalarini uzdim. Bitta qorindan talashib tushgan, bitta nonni bo'lishib yegan, hatto bitta kiyimni almashib kiygan vaqtlarni unutdim deb yozing. Nima bo'ldi, yozolmay qoldingizmi? Tilxat degan so'zim qattiq teydimi? Menga ham o'z tug'ishgan ukangizdan qarz so'rab kelganingiz qattiq tegdi. Vaqtida mendan hech narsasini ayamagan akam mendan qarz so'rab keladi deb o'ylamagandim. Aka ukani o'rtasida qarz degan narsa bo'lmaydi. Mendan shunchaki so'rasangiz ham berardim-ku. Seni yaxshi ko'raman, uka. Endi pul berib turasanmi? Pulim yo'q-da. Alaykum do'st, nima bir kabi ko'z, muomalacha.